O'zbekiston Milliy arxiviga kelib tushgan hujjatlar yo'q qilinmaydi. Oldimizda foydalanuvchiga hujjatlarni asl nusxalarini berardik. Chet ellik tadqiqotchilarning ham qiziqishi juda katta. 10 dan ziyod xodimlarimizni suhbat asosida o'qishga tavsiya etdik. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallamni tariqat pirlarining shajaralari bor. Bizga shu mutaxassislar suv bilan havodek zarur. 9-iyun Xalqaro arxivlar kuni. Xalqaro arxivlar kengashi konferensiyasining qarori bilan belgilangan ushbu kunni arxiv xodimlari 2007-yilning noyabr oyidan buyon kasb bayrami sifatida nishonlab kelishadi. O'zbekiston Milliy arxivi bugungacha bir necha nomlar bilan atalgan. İlk bor 1958-yilning 20-noyabrida O'zbekiston SSRda arxiv ishini rivojlantirish to'g'risidagi qarorning ijrosi asosida yagona markaziy davlat arxivi tashkil etilgan. U Oktyabr inqilobi markaziy davlat arxivi va tarixiy davr markaziy davlat arxivining birlashtirilishi natijasida paydo bo'lgan. Shundan so'ng O'zbekiston mustaqillikka erishishi natijasida 1991-yildan Markaziy davlat arxivi O'zbekiston Respublikasi Markaziy davlat arxivi nomi bilan yuritila boshladi. Nihoyat O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2019-yil 20-sentyabrdagi O'zbekiston Respublikasida arxiv ishi va ish yuritishni takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga asosan O'zbekiston Respublikasi Markaziy davlat arxiviga O'zbekiston Milliy arxivi maqomi berildi. Mana qariyb 35 yildan oshibdiki, men shu sohada faoliyat yuritib, yurtimiz arxiv sohasiga rivojlanishiga o'zimni munosib qissamni qo'shib kelmoqdaman. Yaxshi ko'raman o'zim ishimni, chunki butun tariximiz, tarixchi bo'lganligim uchun o'z oldimizda. Butun tariximizni men o'sha qo'lim bilan ushlab, o'z ko'zlarim bilan ko'rib, o'zim o'rganish imkoniyatiga egaman. Oxirgi yillarda o'zim guvohiman. Aynan arxiv sohasiga yoshlarimizni kirib kelishi bu juda ham quvonarli hol. Va albatta ularga ko'proq e'tibor berib, arxivda uzoq yillar faoliyat yuritib kelayotgan shu tajribali xodimlarga biriktirib qo'yaman. O'zbekiston Milliy arxivida ustoz-shogird munosabatlari juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Albatta shu yangi ishga kelgan xodimga tajribali bir xodim ustozni biriktiramiz va o'sha ustoz o'sha o'zidagi bor bilimlarini o'sha ishimizga kelgan o'sha xodimlarga biriktiradi. Shu bayram arafasida men shaxsan o'zimni nomimdan va O'zbekiston Milliy arxivining butun jamoasi nomidan shu respublikamizda faoliyat yuritayotgan barcha arxiv xodimlarini idoraviy arxiv xodimlari bo'ladimi ular yoki davlat arxiv xodimlari bo'ladimi xususiy arxiv xodimlari bo'ladimi barchalarini men shu bayramimiz bilan 9-iyun xalqaro arxivlar kuni bilan chin ko'ngildan samimiy tabriklayman. Ularga shunaqangi savobli shu bilan birgalikda mashaqqatli ishlarida ulkan yutuqlar tilayman. Dastlab arxivda 48 ta shtat birligi bo'lgan. Hozir mana rivojlanish shunchalik ko'p. 106 ta shtat birligimiz bor. Hujjatlarning sig'imdorligi kundan kunga ortib bormoqda. 2019-yilda O'zbekiston Milliy arxivi maqomi berildi. Bu juda arxivchilar uchun ham, O'zbekiston Milliy arxivi fondini saqlash uchun ham bizga juda katta bir imtiyoz yaratildi desek mubolag'a bo'lmaydi. Bu bino 1964-yilda bitkizib, maxsus bino 20 ta saqlov xonasi bor. Aynan O'zbekiston Milliy arxiv fondi hujjatlarini saqlash uchun qurilgan maxsus bino hisoblanadi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 101-sonli qarori asosida bu bino hamma jihozlar bilan jihozlangan. Ya'ni shu sovutish qurilmalari, metal stellajlar, yog'och stellajlar ayrim hujjatlar uchun hammasi tartib bo'yicha jihozlangan. O'zbekiston Milliy arxivida 3 ta davr hujjatlari saqlanadi. Ya'ni tarixiy davr hujjatlari 9-asrdan 1917-yilgacha, Sovet davri hujjatlari 1918-yildan 1991-yilgacha hujjatlarni o'z ichiga qamrab oladi va mustaqillik davri hujjatlari, ya'ni 1991-yil sentyabrdan to hozirgi kungacha bo'lgan hujjatlarni o'z ichida qamrab oladi. Hozirgi kunga kelib 1700 ming saqlov birligidan oshiq hujjatlarimiz bor. Shundan 500 mingga yaqini alohida noyob qimmat hujjatlar, O'zbekistonni siyosiy, ijtimoiy hayotini aks ettiruvchi doimiy saqlanadigan hujjatlar saqlanadi O'zbekiston Milliy arxivida. O'zbekiston Milliy arxiviga kelib tushgan hujjatlar yo'q qilinmaydi. Agar doimiy saqlanadigan hujjatlar bo'lsa, ular yo'q qilinmaydi, doimiy saqlanadi. Yillar davomida korxona tashkilot muassasalarida yig'ilgan hujjatlar
Respublika miqyosida 15 yildan keyin Milliy arxiv fondi hujjatlari davlat saqloviga topshiriladi. Shundan ko'rinib turibdiki, 64-yilda oz miqdordagi hujjatlar bo'lsa, hozirgi 2023-yilga kelib arxivning sig'imdorlik darajasi 98%ga to'lgan. Bu bizga nimani beradi? Yana arxiv, yangi arxiv binolarini qurish uchun taklif, tavsiyalar rahbarlarga biz o'zimizni takliflarni bildirganmiz. Chunki yildan yilga arxiv hujjatlari ko'payib bormoqda, soni ortib bormoqda. Shuning uchun yangi talab va anaqalar bo'yicha bu respublika miqyosida ham chiqqan, rahbarlar miqyosida ham ko'ringan, ya'ni Birlashgan Arab Amirliklari investitsiyani kirgizib, O'zbekiston Milliy arxivi uchun yangi bino qurib berish ishlari boshlangan. Oldimizda foydalanuvchiga hujjatlarni, asl nusxalarini berardik. Bizi raqamlashtirish, skanerlarni olib, hujjatlarni elektron formatga o'tkazgunimizga qadar arxivni o'quv zaliga yoki foydalanuvchilarga arxivni asl hujjatlar berilardi. Endi asl hujjatlarni bizi to'laqonli saqlab, kelajak avlodga yetkazib berishimiz uchun ularni qancha kam foydalansak, shuncha ularni umri uzoq bo'ladi. Bu hozirgi davr talabi. Ya'ni hozir ko'rib bormoqdamiz, ijtimoiy tarmoqlarda ham O'zbekiston Milliy arxivi yoki O'zbekistondagi barcha arxiv muassasalarini hujjatlari keng yoritib borilmoqda. Bizani bo'limimizda, Davlat hisobi va ilmiy axborot apparati bo'limida tarixiy hujjatlarimiz o'z umuman olganda hamma hujjatlar elektronlashtiriladi. Asosan biz hozir elektronlashtirayotgan hujjatlarimiz tarixiy hujjatlar bo'ladi. Bu hujjatlarni elektronlashtirishdan maqsadimiz tarixiy hujjatlarimizni asl holida saqlash maqsadida elektronlashtirilyapti, foydalanuvchilarga keng tarqatish maqsadida. O'zi arxivni vazifasi 4 ta katta vazifasi bor. Ya'ni hujjatlarni jamlash, saqlash, hisobini olib borish va foydalanish. Jamlash O'zbekiston Milliy arxivini jamlash manbalari 220 dan ortiq tashkilotlar bor, vazirlik, korxona, muassasalar. Biz ularni o'rnatilgan tartibda davlat saqloviga qabul qilib olamiz, faqatgina Milliy arxiv fondi, ya'ni doimiy saqlovdagi hujjatlarni. Ularni hisobini olib boramiz va saqlovini ta'minlashimiz kerak. Barcha bu sharoitlar o'tgandan keyin bu hujjatlarni faqatgina saqlab, jamlab emas, ularni keng ommaga taqdim qilishimiz ham kerak, foydalanish kerak, chunki O'zbekiston tarixini barchamiz o'rganib bilishimiz kerak. O'zbekistondagi fuqarolar ayniqsa O'zbekiston Milliy arxiviga juda ko'p tadqiqotchilar kelishadi, aynan ilmiy ishlarni yozish uchun, kerakli ma'lumotlarni, tarix haqidagi haqqoniy ma'lumotlarni ochib berish uchun O'zbekiston Milliy arxivini o'quv zalida foydalanishadi. Bundan tashqari O'zbekiston Milliy arxivida saqlanayotgan hujjatlarga chet ellik tadqiqotchilarning ham qiziqishi juda katta. Ular o'rnatilgan tartibda arxiv o'quv zalidan foydalanishga qo'yiladi. Katta yutug'imiz 2017-yilda UNESCO'ning jahon xotirasi reyestriga O'zbekiston Milliy arxivida saqlanayotgan Xiva xonligi hujjatlari kiritildi. Bu O'zbekiston uchun ham juda bir anaqa jahon miqyosidagi reyestrga aynan O'zbekiston Milliy arxivida saqlanayotgan Xiva xonligi kanselyariyasi hujjatlari reyestrga kiritildi. Prezidentimiz qarorlari chiqdi. Arxiv yoki tashkilotlarda 5 yil ishlagan xodimlarni suhbat asosida oliy ta'lim muassasalariga joylashtirish bizda o'rta maxsus ma'lumotli, lekin ishini fidoiylari juda ko'p. 10 yil, 15 yildan beri shu sohada ishlashadi. Shu kadrlarni hozir o'sha 2019-yildan boshlab suhbat asosida O'zbekiston Milliy universitetiga sirtqi bo'limlariga o'qishga tavsiyanoma asosida shu bugungacha 10 dan ziyod xodimlarimizni suhbat asosida o'qishga tavsiya etdik. Hozir o'z bilim malakalarini oshirib, oliy ma'lumotli kadrlar safiga qo'shilishmoqda. 2010-yil 1-apreldan buyon O'zbekiston Milliy arxivida 13 yildan beri faoliyat yuritaman. O'z arxiv agentligi tomonidan O'zbekiston Milliy universitetiga suhbat asosida o'qishga kirish talabalik imtiyozini berdi. Bunga hamma ham erisha olmaydi, imtihonsiz shundoq suhbat asosida kirdi. Hozircha 3-chi bosqich tugatdi. Ko'proq kadrlarni olayotganimizda biz O'zbekiston Milliy universiteti, Madaniyat universiteti, Sharqshunoslik institutini bitirgan kadrlarga talab ehtiyoj katta. Aytib o'tganimdek, O'zbekiston Milliy arxivida nafaqat rus, o'zbek tilidagi hujjatlar, balki fors, tojik, arab yozuvi, eski o'zbek yozuvidagi hujjatlar bor. Bizga shu mutaxassislar
suv bilan havodek zarur. Chunki o'rganmagan manbalarimiz juda ham ko'p. O'zbekiston Milliy arxivida ilmiy bo'lim bor. Ilmiy bo'lim xodimlari imkon doirasida shu eski o'zbek yozuvidagi hujjatlarni hozirgi o'zbek tiliga tarjima qilib, ularni annotatsiyasi, ya'ni ro'yxatlari tuzib kelinmoqda. Arxiv o'quvxonasiga kelgan foydalanuvchilarga qulaylik yaratish maqsadida. Milliy arxivga, O'zbekiston Milliy arxiviga kelgan kunlarimdan boshlab manda umuman boshqa taassurot. Avvallari arxiv sohasini bilmaganligim uchun, ma'lumotga ega bo'lmaganligim uchun menga bu juda qiziq tuyulgan. Men o'zi O'zbekiston Jahon tillari universitetini bitirganman, tarjimonlik fakulteti bo'yicha tarjimon bo'lib ishga kirib kelganman. Har bitta hujjatni ochganingizdan keyin o'sha davr muhitini siz sezar ekansiz, o'zingizdan o'tkazar ekansiz. Bir odam 9-dan 6 gacha ishlab ketishi mumkin. O'ziga hech narsa olmaydi, o'sha planini bajaradi. Lekin har kuni bu yoqqa kelayotganimda meni yengillik kutadi bu yerda. Yangi bilimlar, yangi kashfiyotlar, taassurotlar. Boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Nimaga? Chunki fidoi odamlar ishlaydi, o'sha fidoi odamlar buni yuragi bilan his qilib, har bitta hujjati bilan jonini beradi-da. Bunaqa insonlarda faqat yaxshi bilimlar, yaxshi emotsiyalar, taassurotlar olar ekansiz. Meni ushlab turgan narsa ham shu insonlar, hujjatlar, qilayotgan ishim, odamlarga tegayotgan foydam. Bitta ishlayotgan odam savob ish qilar ekan, faqatgina kelajak avlodga shu tarixiy hujjatlarni asrashga, saqlanishiga yordam berishadi. O'zbekiston Milliy arxivida 10 yildan buyon ishlab kelyapman. Ishimizning asosiy vazifasi fuqarolarning ijtimoiy huquqiy so'rovlari va mavzuli so'rovlarni bajarishdan iborat bo'lib, chet el fuqarolari bilan ham o'zaro hamkorlikda ishlaymiz. Ishimizning deyarli qiyinchilik tomoni yo'q. Albatta fuqarolar bilan o'zaro til topishib, ularga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Eng yosh ulug' hujjat bizda qadimgi hujjatlardan biri 9-asrga dedik. Amir Temur bobomiz vaqf qilgan hujjatlari bor. Undan tashqari Xiva xoni Abdulg'ozi Muhammad Amirxon mansabga tayinlash haqidagi yorliqlari bor. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni tariqat pirlarining shajaralari bor. Eng qadimgi hujjatlar bor. Mana mana shu shajarani yaqinda O'zbekiston Milliy arxivining tadqiqotchi olimi arab tilidan o'zbek tiliga tarjima qildilar. Bu ham bir foydalanuvchi uchun qulay imkoniyat yaratadi. 1977-yilda ishga kelganman. 45 yildan beri ishlayman. Maktab davrimda hujjatlarni yaxshi ko'rganim sababli shu yerga ishga kirganman. Hujjatlar bilan ishlash juda ham qiziqarli. Chunki hujjatlarda ma'lumotlar juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Olimlarimiz, allomalarimiz hammasini yaratgan shu hujjatlar ichida. Ularni o'qib, faqat ishlashda emas, ularni o'qib ta'sirlanishda ham bor. Hujjatlarni varrag'ini ko'rganda o'zim qog'ozim kelib ketadi. Hozirgi oq qog'oz emas, uni qog'ozlarini ushlab o'zim maza qilaman. Shuning uchun ham menimcha shuncha yil qolib ketgan bo'lsam kerak. Hujjatlarimiz noyob hujjatlar albatta. Bularni meros qoldirish, bularni yaratilgan davrdan boshlab ularni saqlash albatta arxiv xodimlariga tushgan. 30 yildan beri ishlayman shu yerda. Birinchi marta 84-yil restavratsiya kelganimda hujjat nimaligini bilmas edim. Qanaqa restavratsiya qilish nimaligini bilmas edim. Shu yerda ustozlar bizga o'rgatib halizgacha esimda. Men hozir boshqa atilda ishlaganim bilan baribir shu restavratsiyani ishlarini bilaman, esdan chiqmagan. Boshqaruv hujjatlarimiz 5 yilda bir marta tekshirilsa, noyob hujjatlarimiz har yili tekshirishligi men anaqa bizga mas'ul bizga. Qaysi joyi yomon bo'lyapti yoki yirtilib qolyaptimi yoki o'sha mog'allab qolyaptimi, namlik ko'payib ketyaptimi yoki quruqlik ko'payib ketyaptimi? Bu jarayonni biz ko'rib borishimiz kerak. Sharoit to'g'ri kelmagan taqdirda ham biz o'sha qiladigan ishlarimizni suv sepish, masalan, poliga suv sepib namlantirish yoki bo'lmasam
Çileylerde yok yana kalada, baklaşkalada suvlarını kop koyuş, ularını saklayıp kalışka az günü bulsa hem yordam beramızı. Bu uzun zanı masulat işlerimizi. Mazkur müzeyimizi, ben aslında kurup durgan mazkur müzeyimizi, arxiv tizimi tashkil topganining 100 yilligi munosabati bilan birinchi arxivlar o'rtasida tashkil topgan muzeylardan hisoblanadi. Ya'ni bu muzeyda UzArxiv agentligi, O'zbekiston Respublikasi UzArxiv agentligining rahbarlari, prezidium qarorlari asosida nechinchi yil nima qaror asosida tashkil topganligi to'g'risidagi ko'rgazmadan boshlanadi hamda O'zbekiston Milliy arxivini 1958-yildan boshlab to 2023-yil hozirgi kundagi rahbarlarini saqlanib qolgan hujjatlari asosida sen ham tashkil qilganmiz. Ya'ni mana Muhsina Hakimova juda ham olijanob ayol bo'lganlar, fidoi insonlar, boy aytib o'tganimizdek, arxivda fidoi insonlar ishlashgan, juda ko'p faoliyat yuritishgan. Ya'ni O'zbekiston Milliy arxivi, u paytda O'zbekiston Markaziy davlat arxivi deyilardi. Arxivni rivojlantirishga, sohani me'yoriy hujjatlarni ishlab chiqishga bular o'zligini juda ham ko'p hissaligini qo'shgan insonlar hisoblanishadi. Arxiv siz uchun nima? Arxiv avvalambor men uchun bu xazina. Arxivda ishlayotgan xodimlar esa xazinabonlar. Bizdagi saqlanayotgan har bir hujjat bu tengsiz, qiymati yo'q, noyob hujjatlar. Arxiv men uchun bu tarix, birinchi o'rinda tarix. Kelajakka albatta tarixsiz nazar sobolmaydi deganda, arxiv deganda birinchi bo'lib tarix ko'zim oldiga keltiraman. Arxiv bu okean deyiladi-da, sho'ng'ib ketaverasiz, sho'ng'ib ichiga tushib ketaverasiz-da. Arxiv men uchun bu tarix. Tarix saqlab qolish uchun endi harakat qilyapmiz. Keng foydalanuvchiligi biz qulay bo'lishi uchun, bizdan keyingi avlodlar uchun ham ma'lumotlar qolishi uchun harakat qilamiz.